Assalomu alaykum, do'stlar. Yana bir murojaat bilan chiqamiz. Bizni g'ishtlarimiz O'zbekiston bo'ylab yagona hisoblanadi, chunki sertifikatga ega bizni g'ishtlar bo'ladi. Har xil sexlarga aldanib qolmanglar. Biz o'zimizga murojaat qilinglar. Eko облицовка g'ishlari eng sifatli va har tomonlama javob beramiz, xudo xohlasa. Biz zavodimizga murojaat qilsanglar, xudo xohlasa, объем da umuman muammo bo'lmaydi. Kuniga 50 ming, 70 mingga yaqin g'isht ishlab chiqaramiz. G'ishtlarimizni bir ko'rishlari mumkin. Do'stlar, ko'rib turibsizlar, g'ishimizdan xudo xohlasa muammo yo'q. Xohlagan rangingizdan, xohlagan razmerlaringizdan qilib beramiz. Ichkarida ishlab chiqargan jarayonlarni bir ko'rsatib ketamiz. G'ishimizni parxonasiga yetib keldik. Bu yerda albatta chiroyli holatda pishiriladi. Mustahkamlikni albatta shu yerda oshiramiz. Kimga shunaqa mustahkam g'ishtlar kerak bo'lsa, albatta bizga murojaat qiling.